Har bir insonga turmushga chiqishning plus va minus taraflari bo'ladi. Keling, bugun plus taraflari haqida gaplashamiz. Harbiyning rafiqasi va farzandlari avvalo qalbida faxr va g'urur tuyg'usi bilan yashaydi. Ularga bog'cha, maktab va oliy o'quv yurtlari uchun turli imtiyozlar mavjud. Ba'zida insonni chamadanni ko'tarib uzoq-uzoqlarga qochib ketgisi, hech kim tanimaydigan odamlar orasida yangidan hayot boshlagisi keladi-ku. Xuddi shu imkoniyat harbiylarga bir necha marta beriladi. Endi siz O'zbekistonning turli viloyatlarida yashab ko'rish, iqlimi, taomlari bilan tanishishingiz mumkin. Eng qizig'i, sizda bir vaqtning o'zida turli shevalarda gaplash qobiliyati paydo bo'ladi. To'g'ri, o'z vataningizda yashaysiz, lekin o'sha vatan ichida mitti vatancha bo'ladi. O'sha siz tug'ilib o'sgan qishloq, shahar yoki tumanni chin dilingizdan yaxshi ko'rishingiz, sevishingizni anglab yetasiz. Hayot sizga siz uchun yaqin insonlaringiz qanchalik kerakligini, muhimligini tushuntirib qo'yadi. Uyingizga mehmonga borganingizda xuddi sizni zodagonlardek kutib olishadi. Dasturxonda faqat siz yaxshi ko'radigan noz va ne'matlar bo'ladi. 30 kun mehmonga borasiz, lekin kamida 60 ta qarindoshingizning uyida mehmonda bo'lasiz. Borishingizda olib borgan 2 ta Samarqand non u 1 kilo shirinligingiz kilo go'sht, tandir patirlarga aylanadi. Sumkalaringizni to'ldirib sizlarni kuzatib qo'yishadi. Uzoqda yashaganligingiz uchun uyingizga dab-durustdan mehmon kelib qolmasligini bilasiz. Shuning uchun istagan vaqtingizda uxlaysiz, istagan vaqtingizda uyg'onasiz. Xohlasangiz uyingizni yig'ishtirasiz, xohlamasangiz keyinroqqa qoldirsangiz ham bo'laveradi. Harbiylar haftasiga 1-2 marta naryadda qolishadi. Bu kunlari umuman ovqat qilmasangiz ham bo'laveradi. Uni o'rniga bolalaringiz shuni xohlashyapti deb ko'nglingiz tusagan bu narsani yeb qo'ya qolasiz. U kvartiradan bu kvartiraga ko'chib yuraverib, qaysi uy yashash uchun qulayligini juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun kelajakda oladigan uyimiz haqida bizda hozirdan mukammal rejalar bor. Ulardan bitta kichkinasi haqida sizlarga gapirib o'taman. Inshaalloh o'z uyimiz bo'lsa, eng katta xonamiz oshxona va eng qimmat mebellarimiz oshxona mebellari bo'ladi. Bu fikrlar o'z hayotimdan kelib chiqqan holda aytildi. Xo'sh, yana qanday plus taraflari qolib ketdi? Ular haqida bemalol yozib qoldirsangiz bo'ladi. Bu men uchun juda qiziq. Keyingi safar minus taraflari haqida gaplashamiz. O'zingizni, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling.